Assalomu alaykum, sizlar bilan yana Musofir Motors jamoasi. Azizlar, bugungi video vlogimizda mana shunaqa bir-biridan go'zal bo'lgan avtomobillarni O'zbekistonga konteynerga yuklash jarayonini ko'rib o'tamiz. Undan tashqari esa mana shu avtomobillar bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Qani ketdik. Azizlar, birinchi bo'lib ushbu avtomobilimiz, ya'ni BMW M5 avtomobilini ko'zdan kechirib chiqamiz. Ushbu avtomobilimiz V8 Twin Turbo Tur benzin motor bilan jihozlangan. Ot kuchi esa 617 ta. Tasavvur qiling, 617 ta ot kuchi mana shunaqa kichkinagina bir sedanga sig'dirilgan. Juda ham ko'p. Xo'p. Avtomobilimizda Koreyadagi narxi 110 ming dollar atrofida. Bunaqa narxga kimdirlar qimmat deyish mumkin, kimdirlarga o'rtacha narx, lekin shunaqa narxda oldik, xolos. Bular ishlab chiqarilishi to'xtatilgan. Juda ham defitsit bo'lib boryapti. Koreyada ham, boshqa davlatlarda ham, o'shaning uchun qimmat bo'lsa ham oldik, do'stlar. 2023 yilda ishlab chiqarilgan to'liq full paketda bejevi salon. Ularda panorama bo'lmaydi, tepasi karbon bilan qoplangan bo'ladi. To'rt zona klimat kontrol, shtorkalar bor, 360 gradus kameralar bor. Mana shunaqa ajoyib katta bo'lgan diskalar. Eshiklarda plyusoskasi bor. Soskalar ham bor. Xullas, mana bu yerlarga karbon elementlari qilingan, bu alohida qilingan. Egasini o'zi alohida qilgan. Ushbu avtomobilimiz 3000 km atrofida yurgan. O'zbekistongacha yo'l kirasi 4,5 ming atrofida bo'ladi. 4,5 mingdan 5,5 minggacha ham chiqadi bunaqa mashinalarga. Sababi yangi mashinalarni ehtiyotlab bitta konteynerga bir dona qilib, yo'lmasam bitta konteynerga ikkita dona qilib yuklaymiz. O'shaning uchun azgina qimmatroq bo'ladi. Endi kimgadir ozroq kelsin desa, 3,5 mingga ham yo'l kiralar bo'laveradi. Bu 2-3 ta ko'proq mashina ortiladi bitta konteynerga. Umuman olganda shu juda ham chiroyli. Orqa qismi ham, oldi qismi ham faralarda lazerlari bor. Dahshat, xullas. Hammamizga nasib qilsin. Bizga ham bo'lsin deganlar, albatta like bosib qo'yamiz. Ushbu avtomobilimiz esa Hyundai Santa Fe 2024 yilgi modeli. Bu avtomobilimiz 2,5 benzin motor bilan jihozlangan, 277 ta ot kuchi bor. Endi o'ylab ko'ring, bunga nisbatan bu deyarli 3 barobar kam ot kuchiga ega. Lekin bu avtomobilimiz ham juda ham zo'r. Hozir kunda trendga chiqib boryapti Koreyada. O'zbekistonda ham olib kirib qo'yganmiz, 5-6 ta mashinalar bor, mana shunaqa. Xohlaganlar Koreyadan, xohlaganlar O'zbekistondan tayyorini sotib olishlari mumkin. Bu ham full paketda. Buni obzorlarini qilib ko'rsatdik, adashmasam. Panorama lyuklari bor. O'rindiqlar xotirasi, atamankalari bor, hattoki demak, shofyor tarafda. Umuman olganda shu. Buni ham xuddi shunday shtorkalari bor. Buni ham xudo xolasa O'zbekistonga jo'natib yuborayapmiz. Orqa qismi. Buni o'rindiqlari ko'pi ham bor, ya'ni 7 o'rindiqli shunaqa 6 o'rindiqlilari ham bor. Orqada 3-chi qator bo'ladi. Bunaqasi ham, demak, topib beraveramiz kimga kerak bo'lsa. Aloqa chiqarasizlar. Bu avtomobilimiz esa 45 ming dollar atrofida Koreyadagi narxi. Yo'l kirasi yana shu 4,5 ming atrofida qo'shiladi. Undan tashqari esa O'zbekistonda rastamushkasi 17 ming 18 ming dollar atrofida chiqadi. Bunisiga esa aniq bilmaymiz, o'shancha ma'lumot berishimiz noto'g'ri bo'ladi. Lekin anchagina chiqadi, do'stlar, ishoninglar. Azizlar, mana mashinamizni olib kirib oldik, birinchisini. Oldin ham aytib o'tganman, Rossiyadan, ya'ni через Rossiya ketadigan, Rossiya orqali ketadigan mashinalarimizni juda ham qattiq mustahkam qilamiz. Taxtalarda special taxtalar qo'yiladi. Bu Rossiyaning standarti. Mashinaqa bo'lmasa o'tkazmaydi, xullas.
ular dostlar tuhaf ketadi yok musun abratdan jo'natadi yok musun o'sha yerda o'zida mashinalarda vigruzka qilib boshqatdan tushirib boshqatdan yuklashadi. Shuning uchun chaqda hammasini qilib foto chat qilib chiqib boramiz. Azizlar mana ikkinchi mashinamizni olib kirishga tayyorlab turibmiz. Hop ustiga bir narsalar yopishtirib skretchlar qilish shart emas, sababi ikkitagina mashina o'zi tirnalmaydi, boshqa qilmaydi. Atellab pogruzka qilayotgan bolalarni usti kiyim usti boshini zamoksiz kiyim olganmiz. Чтоб o'sha zamogam tegib tirnamasligi uchun. Mana shunaqa qilib cho'tki qilib qotiriladi. To'rtta tarafdan tortilgan, uporlar berilgan. Keyingi mashina uchun ham uporlar tayyorlangan. Lentalarimiz tayyor, olib kiramiz, tortamiz, bo'ldi. Ushbu avtomobillarda demak, rastomushkalarini aytdim, yo'l kiralarini aytdim. Taraydagi narxlarini aytdim. Bundan tashqari endi ko'pchilik bizdan arzon mashinalar ham so'rab turishadi. Arzon mashinalar Koreyada arzon, lekin rastomushka qimmat. Shuning hisobiga nima deydi? To'g'ri kelmaydi, bu yerdan olib jo'natish. Не стоит deydi-ku. Ba'zi bir mashinalar bor, motori 1-1.2 obyomgacha. Ularni olib kirsa bo'ladi, ular Ligotada. 1.5 obyomgacha bo'lsa, bo'limeni rastomushka chiqadi, unaqa ko'p chiqmaydi. Lekin undan yuqori bo'lib ketsa, asta boshlanadi, 15, 18, 20 bo'lib turib boshlanadi narxlari rastomushkaning o'zi. Karnivallar, demak, to'liq rastomushka to'lanishga o'tgan, Ligota tugagan. Ko'pchilik hozirgacha so'raydi. Ularda gibrid motorligi chiqdi, 1.6 gibrid. Ularni jo'natsak bo'ladi, anchagina arzon chiqadi. 2.5 obyom benzin motoriga nisbatan, 3 obyom benzin motoriga nisbatan 1.6 gibridga anchagina arzon chiqadi. O'shaning uchun olib kirsak bo'ladi Karnivallarni gibrid motorligini. No, hozircha hali yangi chiqqanligi uchun ko'pchilik hali yurishga ulgurmadi. Koreyani o'zida ham masalan 30-40 ming probek bo'lib ketmadi. O'shaning uchun sal qimmatroq bo'lib turibdi Karnivallar gibridi. Lekin xudo xolasa mana shu tempda davom etaversak, ulardan ham bemalol jo'natamiz inshaalloh. Mana ikkinchi mashinamizni ham olib kirib oldik. Lastochka juda ham chiroyli, juda ham go'zal mashina. O'zimga yoqib ketyapti, to'g'risini aytsam. Ayniqsa shu usti ham oq, ichi ham bejiviy salon bo'lgani vobshe gap yo'q. Prem yuraklardan joy oladigan. Inshaalloh hammamizga nasib qilsin. Ota-onalarimizga sovg'a qilish nasib qilsin. Zo'r lekin. Toshkent ko'chalarini, O'zbekiston ko'chalarini, hamma o'zini viloyatini ko'chalarini to'ldirib yuradigan mashina. Kimga shunaqa avtomobillar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chaqirasizlar. 24/7 aloqadamiz. Telegramdan sal kech javob berayotgan bo'lishimiz mumkin, lekin javob beryapmiz qo'limizdan kelgancha. Iloji boricha savollarni qisqartirib to'liq qilib yozishga harakat qilinglar. Sababi bir kishi yozib yuboradi, mana shu mashina nech pul deydi. Qaysi mashina, qayerda ko'rganimni o'zim topa olmayman-ku. O'shancha yo'q, hatto bir screenshot qilib yo'lmasam, silkasini tashab, yo'lmasam to'liqroq yozib 2022 yilgi paloncha mashina nech pul deb so'ralsa, yoki yo'l kirasi bilan nech pul bo'ladi, yoki rastomushkasi nech pul bo'ladi deb umumiy savollar berilsa, javob berishimiz osonroq kechadi, ishimiz osonroq bo'ladi. O'shunda siz ham vaqtingizni tejagan bo'lamiz, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi video vloglarda ko'rishguncha, video yoqqan bo'lsa albatta like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlab yuborasizlar. Sog' bo'linglar. Mana ikkinchisini ham yuklab oldik. Qoplarni tortdik, cho'tki. Kontener eshigini yopib, oq yo'l tilab qolish qoldi xolos.